2020 yil Olmaliqkom metallurgika met aksidorlik jamiyatining qator korxonalarida ishlab chiqarish ko'rsatkichlari yuqori natijalarini qayd etdi. Qaysi sohaga qaramang, har birida yillik rejalar muddatidan oldin bajarilgan. Kombinat tasarrufidagi qattiq qotishmalar va nodir metallar ishlab chiqarish bo'yicha ilmiy ishlab chiqarish birlashmasi ham shuning jumlasidandir. Birlashma jamoasi tomonidan ananaviy mahsulotlar bilan bir qatorda bulg'ulash dalotlari, xo'jalik maishiy asboblari, volfram mis kontaktlari, volfram elektrodlari, asboblar yakuniy uch tig'lari, volframning alohida toza tuzini ishlab chiqarish loyihalari ustida salmoqli vazifalar bajarildi. 2020 yilning yanvar-dekabr oylari mobaynida zavod tomonidan 8317 tonna volfram keklari va 15.7 tonna volfram chiqindilari. Shu jumladan Novoikom metallurgiya kombinatidan 10.5 tonna qattiq qotishmali chiqindilar qayta ishlandi. Bu ham ashyolardan 76.2 tonna volfram trioksidi, ya'ni metal volfram g'aramlari, briketlar, volfram karbidi va qattiq qotishmali metal mahsulotlari ishlab chiqarildi. 2021 yilda birlashma o'ziga 88.3 tonna volfram mahsulotlarini ishlab chiqarishni reja qilib olgan. Shuningdek, 2020 yilda bozorga chiqarilgan mahsulotlarning umumiy miqdori 180.7 milliard so'mni tashkil etdi. Olmaliqkom metallurgiya kombinatiga qarashlik nodir metallar va qattiq qotishmalar ilmiy ishlab chiqarish birlashmasi 2020 yilda reja ko'rsatgan ortiq bilan bajardi. Jumladan, tovar mahsulotlarini ishlab chiqarish 103%ga, mahalliylashtirish dasturi asosida 31 loyiha amalga oshirilib, reja ko'rsatishi 111%ga. Shuningdek, eksport mahsulotlari 111%ga ortiq bilan bajarildi. 2019 yilga nisbatan 2020 yilda o'sish sur'ati ham yuqori natijalarni qayd etdi. Jumladan, mahsulot ishlab chiqarish 164.3%, eksport qilish sur'ati 115.4%, butlovchi mahsulotlarni ishlab chiqarish esa 3.8 marta ortig'i bilan bajarildi. Bu ko'rsatkichlar albatta kombinatning qattiq qotishmalar va nodir metallar ishlab chiqarish bo'yicha ilmiy ishlab chiqarish birlashmasi jamoasining shijoatli mehnatidan dalolat beradi.